To'qqizta to'la. Ruslan Polvonda kelyapti yuqoriga qarab, to'qqizinchi marra yuqorisi, to'qqizta to'la. Qirg'iziston Asir akamizning Qirg'iziston Olabuqa Asir akamizning Uragan nomlari kelyapti yuqoriga qarab Ruslan. Mana mahkam, mahkam, mahkam Ruslan polvon, mahkam bu. Ana Ruslan polvon, mahkam bu. Sunnatjon, прямой efirda o'chirasan, Sunnatjon. Qani, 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 keldi yuqoriga qarab, qani Ruslan, mahkam bu. Ruslan polvon, mahkam bu Ruslan. Qani o'tib ketyapsan, Ruslan polvon, o'tib ketyapsan, tashqaridasan hali. Qani Ruslan polvon, mahkam bu. Qani Ruslan polvon, mahkam bu. Qani, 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 qani Ruslan mahkam, Ruslan polvon mahkam. Qani Ruslan mahkam, hali ko'zilgani yo'q. Qani Ruslan polvon mahkam. Qani Ruslan polvon mahkam bu. Ana Qilmurod aka. Hisob. Navbatda Hosil akamizning Uragan nomotari bilan Qirg'iziston Olabuqa Hosil akamizning Ulagan nomotari bilan omon bo'lsin. Qani, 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 chopinglar, do'stlar. Ruslan polvon omon bo'lsin. Faqat polvon bilan otbos keladi. Qolgan hech kim kelmasin. Qilich. Ekanlaringizdan. Gel abiga. Ruslan polvon omon bo'lsin. Burgutlar yelkangda turar shashqator. Afsona otlaring turishar qator. Taqiming to'lmasin, takang qolmasin, Ruslan polvon bugun qattiq qaynasin. Deylar. Qilich aka, oling chekdi. Ana Ruslan polvon omon bo'lsin. Qirg'iziston Olabuqa Asl akamizning Uragan nommotor bilan pastki marramizga Nuriddin Xo'ja polvon, Toshkent Soldatskini polvoni, Qudrat Xo'ja polvon ukalari, shogirdlar omon bo'lsin. Toshkent Tuzeldan Talat Hoji o'g'li Ulug'bek akamizni Leon nommo. Qani keldi yuqoriga. Qani Ruslan! Qani Ruslan! Arvoh. Ana 16-marra solimlari borasiz, oltita tona, qaytasiz, oltita toy. Borish olti tona, qaytasiz, oltita toy. Necha? Ruslan polvon omon bo'lsin. Qirg'iziston Olabuqa Asl akamizning otlari bilan, akulasi bilan omon bo'lsin Ruslan polvon. Pastki marramizga Misha polvon omon bo'lsin. Tojikiston Anishervonda Shulavar nommatari bilan tashadi. Tojikiston Anishervonning Shulavari bilan omon bo'lsin. Yuqori marramizga Ruslan polvon. Ruslan Farhodovich. Qirg'iziston Olabuqa Asl akamizning Akula nommatari bilan. Qani Qilich aka, keling chekdi. Ana chopamiz, do'stlar. Erkin polvon nabirasi. Doniyor polvon o'g'li Misha polvon omon bo'lsin. Ana Husan polvon, mahkam bo'ling. Borish oltita tona. Haydasiz, oltita toy. Chopinglar, do'stlar. Yigitlar, faqat polvon bilan otbos keladi deyapmiz. Qiynalib turib. Quvonbegimiz Dilmurod aka Zoirovni.